سلام بی بی سی ازبک کورس توده جهان و منطقه انگلیکلر بلند فیروز رحیمی در ضابطه دایش که قرش عربی عملیاتلر سنگی حجوملرده 3 کشی اولدرلگن ملالا یوسف زی طالبان آتب کتگندن بری ایلک بار پاکستان گه قیدگن اوش به این یاش نوبل مکافات سورن داشه باش وزیر بلند اوچرشگن ایاللر فقط اوی بی کسیمه ترکیه ده اشتی کچی سنالگن ایاللر سانه کمیگن جوجان ولایت در زاب تومنه ده دایشگه قرچی یلگه قویلگن سونگی عملیاتلر چاقه 3 انسان اولدرلگنه ایتلمخته امریکا مخصوص کشلره افغانستان شماله ده 27 و 28 مارچ کنلر ده amalga oshirilgan hujumlar ekanini aytib video tarqatgan. Aytilishicha Amerika va Afg'on kuchlari doish faol bo'lgan Darzob va Qo'shtepa tumanlariga qaratilgan havo hujumlarini kuchaytirgan. Amerikalik kuchlar Afg'oniston shimolidagi amaliyotlar natijasida o'tgan 2 oy ichida doish qo'mondonlari dohil 140 kishi o'ldirilganini aytadilar. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra Darzobning Qizil Guch qishlog'idagi amaliyot chog'i bir doish a'zosi ham qo'lga olingan. Javjon hokim so'zchisi Muhammad Rizo G'afuri o'tgan tungi amaliyotlar haqida shunday dedi. Bugundan dünyanın toza yildan yil boshlangandan bu hozirgacha men sizga suhbatda o'tiribman. 5 hamla havoiy hamla bo'ldi ki bu hamla havoiy hamlalar ham NATO tomonidan ham afg'on amniyat kuchlari tomonidan nega bo'lib o'tgan va bu hamla kabi hamlalar muassir va foydali bo'lgan lekin yetarli emas. جاجان حاکم سوشیس محمد رضا غفوری ده. سیز لندندن بی بی سی انگلیکلرن تماشا قل مختصص کنین باشقه خبرلر. عبدالفتاح السیسی ikkinchi مرده مصر ده جمهور رئیس صفتی ده غلبه قازانده. او آزرگچه سنالگن آوازلرنین 90%دن کبراغنه قلگه کردکن. سیسی سایلولرده اونچالک تنلمگن رقیبه بلن یزلشکن. مصر دولت آماوی اخبارات واسطلاره 3 کنلیک سایلوده 23 میلیوندن آرتقش آواز برگننه اید مخته. جمهور رئیس مون جی این شمالی کوریا رهبر کیم جونگ اون بلند قریب بر آیدن سونگ اوچرشش کتلمخته شمالی و جنوبی کوریا رسمیلاری چگره حدودلرده جایلشکن پانمونجام قشلاغیده اوتادیگن یغین توغرسیده مذاکرالر آلیب بارادیلر شونینگدک اولر امریکا و شمالی کوریا یغینی هم محاکمه قیلیشلاری کتیلادی NASA kelasi oy yangi sayyoralarni kashf qilish uchun fazoga navbatdagi sun'iy yo'ldoshni yo'llamoqchi. Sun'iy yo'ldosh yerga yaqin joylashgan yorug' yulduzlarga diqqat qaratadi. Shuningdek, sayyohlar o'lchami va madorni aniqlaydi. Dunyoning eng yosh Nobel mukofoti sovrindori Malala Yousafzai Pokiston bosh vaziri Shohid Xoqon Abbosiy bilan uchrashgan. Malala 6 yil oldin Taliban tarafidan otib ketilgandi. O'shandan beri xorijda yashayotgan Malala vataniga ilk bor safar qilmoqda. 6 yil deganda Malala Yousafzai Pokistonga qaytdi. Go'yoki orzular amalga oshdi. Bu Malala uchun ham katta va ham his-hayajonga to'la onlar edi. Doimo Pokistonga qaytish, hech bir xavotirsiz ko'chaga chiqish, odamlar bilan uchrashib, gaplashishni xayol qilganman. Hozir yana Pokistondaman. Ko'p narsa o'zgarmabdi. Men kela oldim va buning uchun hammangizdan minnatdorman. Pokistonning eng katta zaxirasi uning yosh avlodi, insonlari bo'ladi. Shu bois ham ularning ta'limi xususida bosh qotirishimiz kerak. Otasi bilan birga Islomobodning Benazir Butta nomidagi xalqaro havo maydonida ko'rinish bergan 20 yoshli Malala hali ham o'ziga ishongan qat'iyatli qiyofada namoyon bo'ldi. Bundan 6 yil burun Pokistonni tark etayotgan paytda esa Malala Taliban tomonidan og'ir yaralangan ahvolda edi. Unga qarshi hujum xalqaro miqyosda keskin qoralangan, Malala muolaja uchun Londonga olib ketilgan. Buning ortidan oilasi bilan birga yashash uchun Britaniyada qolgandi. Tuzalish bilan Malala yana o'zining vazifasiga kirishgan. Bolalar huquqlari va xotin-qizlarning ta'limi xususida bong urgan. Bu ishlarni moliyalash uchun otasi bilan birga Malala bunyodiga ham asos olgan. Bu faoliyatlar uchun Malala milodiy 2014-yilda Nobel mukofoti bilan ham taqdirlangan. U bu kabi sharafga loyiq deb topilgan eng yosh inson bo'lgandi. Ammo dunyo miqyosida erishgan yutuqlariga qaramay shu kunga qadar Malala Pokistonga qayta olmagan. Juda istagan esa Taliban tahdidi sabab bunga muvaffaq bo'lmagan. Endi esa u Pokistonda xush qarshilanmoqda.
Lekin shunga qaramay uning tashrifi bilan bog'liq amniyatiy xavotirlar butkilarmagan. Shu bois ham uning safari ko'p ovoza qilinmagan. Pokistonga tashrifining ilk kunida mahalla mamlakat bosh vaziri Shohid Haqqona Bosi bilan uchrashgan. Yana 3 kundan so'ng u Britaniyaga qaytadi. Ammo mahalla o'zidan har bir qiz ta'lim olishga haqli ekaniga oid kuchli bir payg'om qoldirib ketadi. Endi esa sport xabarlariga o'tamiz. FIFA Fransa futbolchilariga qarshi taqiqlash hollarini tekshirishni bildirgan. Xabarlarga ko'ra, Fransa futbolchilari Rossiya ustidan 3-1 hisobida g'alaba qozongan paytda taqiqlanishgan. Manchester United Paul Pogba va Barcelona o'yinchisi Ousmane Dembele taqiqlashga duch kelgan o'yinchilar ekani aytiladi. Musobaqalardan vaqtinchalik chetlatilgan Avstraliya kriket jamoasi sardori Stiv Smit Janubiy Afrikadagi o'yinlar chog'i to'pning holatini o'zgartirish bilan bog'liq janjallar uchun uzr so'ragan va u Avstraliyaning 2 o'yinchisi o'yinlardan chetlatilgan. Iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkilotiga a'zo davlatlar ichida Turkiya ishlovchi ayollar soni kamligi bo'yicha eng oxirgi o'rinni olgan. Mazkur holat esa hukumatning an'anador siyosati ta'siri va jamiyatda erkaklar ustunligi o'sib borayotgani alomati sifatida talqin qilinadi. Ba'zi ayollar esa o'z tijoratlari uchun xorijdan sarmoya topib bo'lsa ham mehnat bozoriga oyoqqa turishga harakat qilayotgan ekan. Turklar o'z an'analarini sevishadi. Mehmon kutish shulardan biri. Ammo ba'zilar ayollarni asosan uy bekasi sifatida ko'rish an'anasini mamlakatni ortga tortayotgan sabablardan biri deb ishonishadi. Turkiyada ayollarning bor yo'g'i 34% ishlaydi. Meni oliygohga qabul qilishgandi. Otam o'qishga qo'ymagan. Ishlamadim ham. 21 yoshimda turmush qurib, farzandli bo'ldim. Endi o'qimaganimdan afsuslanaman. Tanqidchilar Erdo'g'onning xitoblari vaziyatni yanada yomonlashtirganini aytishadi. Jumhur rais bolasiz ayollarni qusurli deb atagandi. Bundan oldin u oilada tug'ishni nazorat qilishni xiyonatga tenglashtirgan va har bir oilada kamida 3 farzand o'stirishga undagandi. Tarafdorlar esa jamoat muassasalarida ro'mol o'rashga qo'yilgan eski taqiqni olib tashlab, Jumhur rais ayollar ishlashga sharoit yaratgandi deyishadi. Shart-sharoit qanday bo'lmasin, ayrimlar o'z yo'llarini topa olishgan. Masalan, Aynur Gumushsoy o'z qannotligini ochgan. Buning uchun mablag'ni u Avropa qayta tiklash va taraqqiyot bankidan olgan. Bayanlarning chalishmasini çok yadirg'iyolardi. 20 yil oldin ishni boshlaganimda juda qiynalganman. Odamlar bu yerda ishlayotgan ayollarga xomrayib qarashardi. Ota-onam qarib mendan or qilishardi. Ammo bugun men boshqalarga namuna bo'ldim. Ayollarga aytadiganim qo'rqmang va kelajakka tik boqing. Agar men ishonchimni yo'qotganimda hozir bu yerda bo'lmasdim. Ayollar itoatkor bo'lishlari kerak degan qarashga qarshi chiqqanlar ba'zan maishiy zo'ravonlikka ham duch keladilar. Ma'lumotlarga ko'ra, Turkiyada 43% ga yaqin ayol maishiy zo'ravonlikdan aziyat chekadi. Ko'chalarga chiqqan mana bu ayollar esa ishlash, erkaklar hukmronligiga qarshi turish va ortiq sukut saqlamaslikka chaqirishmoqda. Va nihoyatda hayvonot bog'ida motaringiz ustiga cheta sakrab qolsa nima qilasiz? Tanzaniyaga borgan sayyoh xuddi shunday hodisani boshdan kechirgan. Siz videoda ko'rib turgan sayyohga o'zini yo'qotmaslik va hayvon bilan ko'z urishtirmaslik maslahati beriladi. Chetaning o'zi esa birozdan so'ng motarni tark etgan. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga a'zo bo'ling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomizga qadar men bilan xalashib qolaman. Sog', amon bo'ling.